Tayyor nonushtalar. Slavs Khrust. Qadirli Ummon guruhi, demak, birinchi shartimiz bu qaysi navo deb nomlanadi? Bu shartda, demak, 4 ta mavzu bor. Mavzularni eshiting. O'yla, izla, nega, umr haqida, kun va tun. Jasur birinchi, men Jasurga murojaat qilmoqchiman. Jasur tanlang. Birinchi mavzuni tanlaymiz. O'yla, izla. Juda yaxshi, o'yla, izla. Diqqat qilamiz. Demak, birinchi kuy yangrashni boshladi. Jasur, Jasur o'zi tanladi va o'zi bosdi. Eshitamiz Jasur. Ko'zlarim yana seni izlaydi. Yuragim takror seni so'raydi. Barakalla. 20 balldan Jasurni tabriklayman. Jasur, mavzu tanlash navbati yana sizda. Tanlang, o'ylaysizlar, nega umr haqida kun va tun. Nega? Marhamat, tinglaymiz, diqqat bilan tinglaymiz. Jasur, yana Jasur. Xo'sh Jasur, bu Tohir Sodiqov va bolalar guruhi. Nega men sensan? Nega sen yuzsan? Nega men sensan? Nega sen kimsan? Ofarin, barakalla. Demak, Jasur chiroyli qildi. Demak, tugmachalarni bosdi va biz Zohid ijrosida bu chiroyli kuyni eshitdik, juda ham yaxshi. Zohid, demak, og'zingiz yangragandan juda ham xursandman, lekin men o'sha qizil tugmacha bosilishini xohlayman. Bal to'plash kerak, bal. Siz qo'shiq aytasiz. Siz qo'shiq aytasiz, siz mehnat qilasiz, lekin balni Jasur olyapti. Oyg'oninglar. Jasur, tilim ojiz. Tanlash navbati yana sizda. Tanlang, o'yla, izla, nega, umr haqida kun va tun. Nega? Nega deb davom etamiz, marhamat. Yana Jasur. Men bir narsaga e'tibor berdim. Jasur topganiga ancha bo'lgandi. U sizlarga qarab turdi. Kimdir bosarmikin deb. Hech kim bosmaganligi majbur bo'ldi bosishga. Jasur, marhamat, eshitaman. Agar adashmasam, Ziyoda ijrosidagi Nega bu dil dardlanar? Nega ko'z yoshlanar? Nega yurak g'ashlanar? Alam bilan Nega bu dil dardlanar? Nega bu ko'z yoshlanar? Nega yurak g'ashlanar? Alam bilan. Ziyoda ijrosidagi nega qo'shig'i, lekin Jasur bu qo'shiqni ijro qilyapti, lekin meni xayolimga qo'shiq so'zlari boshqacha eshitilyapti. Nega faqat men ashula aytayapman? Nega men faqat topyapman? Zohid, nima bo'lyapti? Nima? Zo'r bo'lyapti ham. Nima bo'lgan taqdirda ham, demak, Ummon guruhi g'olib bo'ladi demoqchisiz, lekin bir narsani aytib qo'yib. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz, ekran ortidagi muxlislarimiz baribir uchga bo'linishgan. Ular xafa bo'lishyapti, ular. Demak, davom etamiz. Men yana Jasurga murojaat qilishga majburman. Jasur, tanlang, o'ylaysizlar, nega umr haqida kun va tun. Umr haqida. Yangi mavzu boshlandi. Uyg'oninglar yigitlar, uyg'oninglar. Eshitamiz. Shohruh va nihoyat. Eshitamiz. Bu adashmasam Afruz guruhini umr soati degan qo'shiq. Marhamat, qirg'oy qilamiz yigitlar. Umr soati. O'tar berar to'xtamay. Etar yo'lda davom orzularga. Umr soati. Yurar berar to'xtamay. Etar yo'lda davom armonlaringa orzularingga Ofarin, barakalla. Juda ham chiroyli. Demak, davom etamiz. Shohruh, tanlash navbati sizda. Tanlang, o'ylaysizlar, nega umr haqida kun va tun. Kun va tun. Yangi mavzu boshlandi, diqqat qiling. Marhamat. Thank you.
Shohrux, Shohrux. Xo'sh, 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 xo'sh. Mustafa qo'shig'ining nomi Tun va kecha. Ofarin, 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 jo'tora. Kecha oydin kecha, mahallangda kezarman, gul bilan gullar bilan, derazangni bezarman. Tun kecha oydin kecha, mahallangda kezarman, gul bilan gullar bilan, derazangni bezarman. Ofarin, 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 barakalla, barakalla, barakalla. Yigitlar, yigitlar, yomon emas, yomon emas, yomon emas. Demak, bu qo'shiqlar, demak, sizning repertuaringizda yo'q, ya'ni doim ijro qilib yurmaysiz. Bugun birinchi marotaba ijro qilyapsiz. Yomon emas. Davom etamiz. Demak, yana Shohrux, bundan juda ham xursandman. Shohrux tanlang. Yana tanlash navbati sizda. O'yla izla, nega umr haqida kulma tun. O'yla izla bo'la qolsa. O'yla izla. Marhamat, davom etamiz. Xo'sh, xo'sh, Jasur. Agar adashmasam, Davr guruhini izlayman qo'shig'i. Ey dunyo, qaytib kelsin o'tib ketgan yillar. Ey dunyo, sevilsin sevilmagan ko'ngillar. Ey dunyo, nega uni o'zgadan topolmadim. Ofarin, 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 barakalla, barakalla, barakalla. Demak, kuy topildi, qo'shiq yangradi. Juda ham xursandman. Men Zohidni imkoniyatlarini bilishga juda ham qiziqayman, lekin Zohid qachon? Qachon? Mana keling, Jasur, bunday qilamiz. Zohiddan so'raylik, qaysi mavzuga yaqin? Qaysi nega nega? Nega nega? Yaxshi. Ma'qulmi Jasur sizga? Zohidga yordam beraylik. Ma'qulmi? Ma'qul. Juda yaxshi. Demak, nega nega mavzusi. Davom etamiz. Mana nihoyat, mana nihoyat uzoq kutilgan daqiqalar. Va nihoyat Zohid, shunday qilib Zohid. Rayhon, nega nega endi? Nega nega endi o'tasan? Dindamay. Nega nega endi? Nega nega endi o'tasan? Dindamay. Ofarin, ofarin, ofarin. Amalladik, amalladik, amalladik. Va nihoyat, va nihoyat Zohid, Zohid, men tabriklayman sizni. 20 ballni qo'lga kiritdi, 20 ball. Mayli. Harakat qilish kerak. Zohid, demak, tanlash navbati yana sizda. O'ylaysizlar nega nega umr haqida kun va tun, lekin men sizga tavsiya qilaman, nega negada qoling. Nega nega bo'lsa? Qoling, tavsiya qilaman. Marhamat, eshitamiz. Yana Zohid, Zohid, Zohid. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Axir bu juda mashhur o'sha afsonaviy guruh. Bolalar. Bolalar. Nega? Nega unday qildingiz? Nega unday qildingiz? Eshitamiz, eshitamiz, eshitamiz. Uman guruhi ijrosida. Marhamat. Nega unday qildingiz? Oq libosni kiyding sen. O'ng qo'lingga uzun taqir. Achchiq yoshlar to'kding sen. Ofarin, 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 barakalla, barakalla. Zohid, Zohid, va nihoyat, va nihoyat. Demak, sizning ishtirokingiz bizni shoumizga fayz qo'shyapti. Zohid, bizda uchta mavzu qoldi. O'yla izla, umr haqida kun va tun. Tanlang. Kun va tun. Kun va tun. Bu Ozodbek Nazarbekov kecha yo'kundi. Javob to'g'ri! Javob to'g'ri! Javob to'g'ri! Albatta, albatta, bu o'sha mashhur, o'sha mashhur qo'shiq O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Ozodbek Nazarbekov ijrosidagi mashhur qo'shiq. Ofarin, barakalla, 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 barakalla. Juda ham xursandmiz, juda ham xursandmiz. Va o'yin davom etadi. Xo'sh, Zohid tanlash navbati yana sizda. Men Jasurdan xavotirlanishni boshladim. Endi nima qildim?
o'yinni markazi, demak, bu tomonga ko'chdi. Jazir. Harakat qiling, harakat qiling. Tanlaymiz. Kun va tun. Kun va tun, davom etamiz. Xo'sh. Ziyoda. Kuntun. Javob to'g'ri, javob to'g'ri, barakalla. Amalla degan amalla yigitlar yomon emas. Men bir narsadan xursandman. Demak, biz Zohidni o'yinni boshlash juda ko'p tanqid qildik. O'yg'otishga harakat qildik. Ana endi Zohid hech kimga o'yin bermayapti. Jasur ham menimcha yetarli darajada bal to'plashga ulgurdi, lekin Shohruxda ballar juda ham kam. Shohrux. Ana endi men sizga aytmaysizmi, men pulga yetib. Pulga yetyapsan menga. Kamayib ketyapti. Harakat qiling. Tanlash navbati yana Zohidda, tanlang Zohid. Kuntun. Kun va tunni tugatamiz. Marhamat. Albatta topmasanglar ham uyat bo'lardi. Demak, Uman guruhi qizil tugmachani bosdi deb hisoblaymiz, lekin Jasur birinchi bo'lgani uchun Jasur siz rasman e'lon qilasiz, rasman. U Uman guruhini sokin tun. Marhamat eshitamiz, marhamat. Sokin tun, angladim bugun uni yo'qotdim o'tkir. Angladim bugun uni yo'qotdim o'tkir. Ofarin. Shunday qilib, demak, qadrli Ummon guruhi, biz kun va tun mavzusini ham yakunladik. Bizda bor yo'q ikkita mavzu qoldi. O'ylaysizlar, umr haqida. Men Jasurga murojaat qilaman, Jasur tanlang. Shu o'yla izla mavzusida ko'proq topganman. Shu mavzuda qolamiz. Marhamat, omad keltirayotgan mavzu sizga, eshitamiz. O'z Jasur. O'rtamizda خفالیک با حضور ایت سنگمین با ijro. Xo'p, demak, men fursatdan foydalanib Ummon guruhiga yana savol bermoqchiman. Albatta, juda ko'p mashhur guruhlarni, demak, musiqa tarixi ko'rgan, qaysidir paytga kelib guruhda ajralishlar yuz berganligiga ham, demak, tarix guvoh. Endi men darrov u yuqori masaladan kelmoqchimasmi, umuman aytmoqchiman. Kelishmovchiliklar bo'lib turadimi? Hech xafalashasizlarmi? Bir-biri bilan urushib qolib, bir ikki kun telefonlashmay shunaqa kunlar bo'ladimi yo'qmi? Yo, endi bir ikki kun telefonlashmasdan, lekin ish bor joyda baribirga kelishmovchilik emas, nima deydi? Muhokama va tortishuv bo'ladi. Bahs ham bo'ladi. Bahs bo'ladi. Albatta, bunaqa vaziyatlar juda ko'p bo'ladi. Demak, bu faqat ijodiy tortishuv bo'ladi. Albatta. Shaxsiy munosabatlar? Yo'q. Har doim joyida. Hammasi joyida. Xo'sh, demak, marhamat, Jasur, yana tanlash navbati sizda. Qaysi birini tanlaymiz? O'ylaysizlar umr haqida. Umr haqida. Juda yaxshi, marhamat, eshitamiz. Zohid. Nasiba Abdullayeva, Umr Bahor. Ofarin. Xo'sh, shunday qilib men yana Zohidga murojaat qilmoqchiman. Zohid tanlang. O'yla, izla, umr haqida.
O'ylaysizlar yana bormi? O'ylaysizlar da bor yo'q bitta kuy qoldi. Keling shuni tugatib qo'ya qolamiz. Tugatamiz. O'ylaysizlar, marhamat. Oxirgi kuy. Jasur. Doston Ubaydullayev ijrosidagi Seni o'ylab dilni yaralab. Uyoqni bilmayman-da. Javob to'g'ri. Demak, qabul qilamiz Doston Ubaydullayev ijrosidagi Seni o'ylab qo'shiq edi. Juda yaxshi. Demak, yigitlar tanlov imkoniyati qolmadi. Bizda faqat umr haqida mavzus qoldi. U yerda ham bor yo'g'i ikkita kuy bor. Tinglaymiz. Shohruh, xo'sh. Bu mashhur umr o'tar, vaqt o'tar qo'shig'i ijrosida Jasur bo'y ekamiz. Aha, marhamat, Jasur sizni eshitamiz. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan sening kulishlaring, sening ishlaring, holim so'rashlaring. Ofarin. Albatta uzr so'rayman. Albatta, ustoz san'atkorlar ijro qilishgan, yo'li ham demak oson yo'l emas. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Eng muhimi mana shu qo'shiqqa mehringiz bor. Juda yaxshi. Demak, qadrli Ummon guruhi, bizda so'nggi 20 ball to'plash imkoniyati qoldi. Kim foydalanadi ushbu imkoniyatdan? Men barchangizga omad tilayman. Juda ham mashhur qo'shiq qoldi. Har ehtimolga qarshi qizil tugmachani bosishga tayyor turing. Marhamat, demak biz bu qaysi navo shartidagi so'nggi kuyni tanlaymiz? Umr haqida. Marhamat. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur bo'lgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan go'zalim meni qor bo'ldim shunga o'xshamaysan hech kimga go'zalsan sen juda sevaman balki men shunga seni shunga havoni birgalikda Albatta bu o'sha mashhur, demak, bolalar guruhini umrimda birinchi bor qo'shiq edi. Jasur so'nggi 20 ballni qo'lga kiritdi. Qadrli teledoshbiylar hamda studiyamiz mehmonlari, demak, biz birinchi shartimizni yakunladik. Ana endi ishtirokchilarimiz to'plagan ballarni e'lon qilamiz. Qadrli teledoshbiylar, demak, birinchi shartdan so'ng ishtirokchilarimiz to'plagan ballar bilan sizlarni tanishtiramiz. Shohruh 60 ball to'pladi, olqishlar qo'yamiz ularga. Zohir 100 ball to'pladi. Jasur 160 ball to'pladi. Jasur oldinda. Yigitlar, demak, ikkinchi shartimiz, birinchi shartimiz teskarisi. Biz birinchi shartda kuyni eshitib qo'shiqni topgan bo'lsak, endi matnlarni eshitib va iloji bo'lsa xirgoya qilishingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Demak, diqqat qiling. Men mashhur qo'shiqlardan birini matnini o'qiyman. Siz bu qo'shiqni bilasiz, qayta-qayta eshitgansiz hamkasblaringizdan birini qo'shig'i. Eshiting. Naqlayman dili bemor shohruh birinchi. Men bekor aytganim yo'q. Demak, bu Naqlayman dili bemor mani sevmas u go'zal yor bilmadim kimda ko'ngli bor mani sevmas u go'zal yor. Ofarin. Ulug'bek Rahmatullayev ijro etgan bemor qo'shiq edi. Juda yaxshi. Yaxshi. Boshlanishi yomon emas. Men keyingi qo'shiq matnini ham o'qiyman. Bu qo'shiq ham yoshlarimiz orasida juda ham mashhur hamkasblaringizdan biri ijro etgan. Marhamat. Tun keladi, tun ketadi, yonimda yo'qsan. Sog'inaman seni jonim, nega sen kelmaysan? Sen meni go'zalim, sen meni asalim, yoningga borsam nega aldaysan? Voy, voy, bunchalar. Shohruh. Bunchalar zo'rsan.
kechalar go'zansan jonim seni sog'insam bunchalar qiynaysan meni Afarin, barakala, barakala. Yana shohruq, yana shohruq. Demak, navbatdagi qo'shiq matni ham sizlarga juda ham yaxshi tanish. Bu qo'shiqni matnlarini bilish uchun xonanda bo'lish shart emas. Muxlislarimiz ham yoddan bilishadi. Mashhur estrada xonandalaridan biri kuylagan ayol xonanda. Yordam berib qo'ydim. Eshiting. Qani barcha qizlar. Qani barcha qizlar hamma qo'llar tepaga kimdan nigoh uzib yo'q tezroq taqin qo'liga shoshiling yigitlar go'zal qizlar tomonga kimdan nigoh uzib yo'q tezroq taqin qo'liga yomon emas yigitlar yomon emas Davom etamiz. Demak, navbatdagi qo'shiq ham juda ham mashhur, lekin sizning yo'nalishingizdan biroz boshqacha. Bu xonandamiz, demak, yo'g'on ovozda. Odatda qo'shiqlarni ijro qiladilar. Yordam berishga harakat qilayman. Tinglang. Ko'kda bir tup qiz malak uyqu kuyin boshladi. Jasur yana birinchi. Jasur. Botir Qodirov ijrosidagi jim turing qo'shig'i. Afarin. Ana endi men juda ham qiziqayapman. Mana shu jim turing qo'shig'i Ummon guruhi ijrosida qanday yangrar ekan. Eshitamiz. Jim turing shovqindanmay uyqu ichida ulpari yurma tek tur ey shamol yursang-da yurdi roz nari jim turing Afarin. Ochig'ini aytishim kerak yigitdan kutmagan edim ochig'ini aytishim kerak qoyil qoldim demak davom etamiz navbatdagi qo'shiqlardan birini matnini o'qiyman kim toparkan juda ham qiziqyapman juda ham qiyin qo'shiq Ummon guruhi bu qo'shiqni bilmadim eshitganmisiz yoki eshitmaganmisiz eshiting 100 ta toladan qoldi bir tola. Xo'sh. Bu o'zimizning qo'shig'i. Nomi? Ummon guruhi Tola. Tola. Marhamat eshitamiz, marhamat. 100 ta toladan qoldi bir tola. Qolgani bo'ldi kul yona. Tushunmoqdamisan yana qoldi oz. So'zlarimga e'tibor ber biroz. Qoldi so'nggi tola bizni bog'lab turgan tola Merli to'ldi sabr qara ko'ngillar jaryon qasida Qoldi so'nggi tola bizni bog'lab turgan tola Deyarli to'ldi sabr qara ko'ngillar jaryon qasida Musiqaga moslab oldim da. Afarin. Yomon emas. Juda chiroyli. Yaxshi, davom etamiz. Nega aldasa ham sevaman yorimni juda o'zim bilmayman. Jasur. Sevadi yorim meni. Tunlari savol berib uxlatmay qo'yadi meni. Savol bersam ham kulib sevishim bilaman. Men ham uni sevaman yuragimdagi bir yagonam bo'ladi qolibdi. Afarin yigitlar, afarin barakala. Yana jasur. Zohid, uyg'oning. Demak, endi biz sizni ustoz san'atkorlarning qo'shiqlariga qanchalik e'tiborli ekanligingizni sinab ko'ramiz. Demak, ancha oldin yaratilgan qo'shiqlardan biri. Eshiting. Lekin mashhur. Boy chechagim qora qosh. Zohid. G'iyos Boytayev, boy chechagim. Javob to'g'ri. Boy chechagim qora qosh, boy chechagim. Yulduzlarda sochilgan boy chechagim. Boy chechagim qora qosh, boy chechagim. Yulduzlarda sochilgan boy chechagim. Bu chiroyni ayt gulim, qaydan olding? Afarin, barakala.
qadrli tomoshabinlar, demak, o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, Zumon guruhi, demak, ustoz san'atkorlar qo'shnilaridan ham yaxshi xabardor. To'g'ri, albatta ularning yo'nalishiga juda bir qoyilmaqon qilib tushib aytishmasa-da, ularning yo'nalishi boshqa bo'lsa-da, lekin ustoz san'atkorlar qo'shnilarini kuzatib borishlarini va ularga alohida mehr borligini, demak, biz hozir sezib turibmiz. Menimcha, nafaqat men, boshqa tomoshabinlarimiz ham hozir Zumon guruhini o'zlari uchun boshqatdan kashf qilayotgan bo'lsa ajab emas. Davom etamiz. Navbatdagi qo'shiqni ham, demak, hozir matnini o'qib beraman. Eshiting. بخت و دولت جسور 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 ایش تمام علی شیر فایز اجراس دگه دوره لرده اوینسن آنم ایش تماز ایش تماز بخت و دولت باشم دگه تاج گوی علنگه ینگ رر دل خراج بخت و دولت باشم دگه تاج گوی علنگه ینگ رر دل خراج فریش دده یایب قر قلاش دورلر دی اوینسن آنه فرید برکالله یگیتلر یگیتلر سیزر بیدن دیمک خیرت که سوالش دتامی تیمسیز قایل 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 دقیق خیلی میگی نباتی که قشومت نقیمن درزدن باقر صاحب جمال آی نگاهلر توله قرشمه چرای کچرگین بولب من آیگه مخلیا ایشان ایندونگه قلمه من پروا من سینه آیلرگه بیرمه من Zohid, Zohid, Zohid. Gaplar tanim. Kumush Razoqova, men seni oylarga bermayman. Javob to'g'ri, javob to'g'ri. Xonimlar, jinoblar, qadrli teletomoshabinlar, hurmatli ishtirokchilar, demak, bu Zumon guruhi edi. Shunday qilib biz ikkinchi shartimizni ham yakunladik. Ana endi ishtirokchilarimiz to'plagan ballarni e'lon qilamiz. Qadrli tomoshabinlar, demak, ikkinchi shartdan so'ng ishtirokchilarimiz to'plagan ballar bilan tanishing. Vaziyat mana bunday. Demak, ikkinchi shartda Zohid 40 ball to'pladi. Shohrux 60 ball to'pladi, o'xshab qo'yamiz endi. Jasur 80 ball to'pladi. Umumiy natijalar bilan tanishing. Umumiy natijalar. Zohid 140 ball. Shohrux 120 ball. Jasur 240 ball. Shohrux, siz o'yinni tark etasiz, lekin butunlay emas, siz boshlovchilik minbardan joy olasiz. Mana bu oqsa sizga. Demak, Shohrux bu yerda qo'shiqlarda uchraydigan so'zlar va guruhlar nomi yozilgan. Siz ovoz chiqarib, Jasurga aytishingiz kerak bo'ladi, Jasur topish kerak. Ayni damda Jasur bizni eshitmayapti, uning quloqlarida boshqa qo'shiq yangrayapti. Marhamat, eshitamiz. Hayol. Anor. Hayol. Hayol, hayol. Hayol. Alo, hayol. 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 Javob to'g'ri. Orzu. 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 Javob to'g'ri. Niyat. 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 Sansa. Niyat. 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 Iltijo. Yo'q, niyat. Niyat, niyat. Yaxshi niyat. Niyat, niyat. Niyat, niyat. Kerak. Ha? Kerak, kerak. Niyat, ne, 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 ne. Niyat, ne, ne. Niyat. Yaxshi niyat. Ne. Niyat. Niyat. Ne, ne, niyat. Niyat. Niyat, niyat, niyat. Niyat. Ne. Yurak urushi. Niyat, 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 niyat. Nota. Niyat, niyat. O'ldirilsa. Niyat. Mana ne? I, ye. Sevaman. Sevaman. Niyat. Yaxshi niyat, niyat. Sevaman. Sevaman. Niyat. Niyat, niyat. Niyat. Altan sevaman. Niyat, niyat, niyat. Vaqt tugadi, vaqt tugadi, oqshlab qo'yamiz, vaqt oqshlab qo'yamiz, oqshlab qo'yamiz. Rahmat, rahmat. Niyat, Jasur so'nggi so'zimiz niyat edi, niyat. Afsus topolmadi, yomonamas. Ha, endi bu shartni Zohid davom ettiramiz. Zohid, tayyormisiz? Tayyor. Boshladik. Tola. Tola, tola. Tola, javob to'g'ri, barakalla. Muhabbat. Muhabbat. Muhabbat, javob to'g'ri. Kecha va kunduz. Kecha va tun. Kecha, kecha va kun. Kunduz, kunduz, javob to'g'ri. Dildor. Dildor. Odamlar nodi. Dildor.
Dildor. Dildor? Dildor! Javob to'g'ri barakallar. Yomg'ir. Omad. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir. Osmon. Yomg'ir, yomg'ir. Yomg'ir. Ey! Yomg'ir. Yomg'ir. Yomg'ir, javob to'g'ri. Asal. Asal. Asal, javob to'g'ri barakallar. Jonon. Yong'oq. Jonon. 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 Hadi. J. O. N. Oy. Doktor, og'zingda aytgan. Jonon. Yong'oq. Joy. Jonon. Jonon. Non, non. N. O. N. Non, non. Jonon. Jonon. Nima dedi? Zohir. Jonon. Chiroylimi? Yo'q. Ha. Jonon. Jonon. Chiroyliroqmi? Jonon. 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 O'rta. Jonon. O'rta. Loyma. Vaqt tugadi, vaqt tugadi. Zohid, so'nggi so'zimiz jonon edi. Jonon. Jononmi? Oqishlab qo'yamiz mana barsizlar sizga. Qadrli yigit boshbilar, eng kuchli qarsakni menimcha biz shohlikka chalamiz. Boshimizni juda chiroyli o'taradi. Marhamat, o'sha yigitga kira boshingiz mumkin. Qadrli yigit boshbilar, demak 3-chi shartdan so'ng ikki ishtirokchimiz to'plagan ballar bilan tanishing. Bu shartda Jasur 40 ball to'pladi. Zohid 120 ball to'pladi. Umumiy natijalar, umumiy natijalar. Zohid 260, Jasur 280. Demak, Jasur g'olib. Jasur, biz sizni tabriklaymiz. Haqiqatan ham bugun siz boya aytib o'tganimdek juda ko'pchilik uchun kashfiyot bo'ldingiz. Ya'ni siz o'sha ustoz san'atkorlarni ham, hattoki o'sha yo'nalish umuman Ummon guruhiga teskari bo'lgan xonandalar qo'shiqlarini ham ijro qilishga harakat qildingiz va buni uddaladingiz va men sizni mana shunaqangi bir ishonchli g'alaba bilan yarim bilan tabriklamoqchiman. Shoumizning shartiga ko'ra biz demak g'olibimizdan qo'shiq eshitishimiz kerak, raqsbob qo'shiq. Albatta sizlar bitta guruh bo'lganingiz uchun demak sizlarni bir-biringizdan ajratib bo'lmaydi. Navbat Ummon guruhiga. Rahmat. Beraman bitta savol, boshqa savol yo'q. Men bilan bo'lging keladimi? Hayot yo'q. Agar xohlasang olib ketaman seni yiroqqa, uzoqqa. Lekin shoshma, ozgina vaqt. Jonim yo'q, olib ketaman seni yiroqqa, ertangeris o'zi qo'rqda, lekin hali yo'q savolim so'roqda, so'roqda. Jonim yo'q, olib
Shouni tomosha qildingiz. Biz o'zimiz oldimizga ulkan maqsad qo'ygan edik. Ya'ni sizning kayfiyatingizni ko'tarish. Va biz buni bugungi ajoyib qahramonlarimiz Ummon guruhi bilan birga uddasidan chiqdik. Olqishlar qo'yamiz. Demak, bugungi ajoyib ishtirokchilarimizga o'zimizning samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sababi siz bizga alo kayfiyat ulashdingiz. Biz siz bilan birgalikda, demak, musiqiy ko'ngil ochar dam olish dasturini yanada foizli chiroyli o'tkazdik. Eslatib o'taman, bugun barcha kuylarni Sharqona sozanda Abdulaziz Zokirov boshchiligidagi Sharq gavharlari guruhi ijro etdi. Ichki qasak biz bilan birga bo'lgan, biz bilan birga dam olgan, biz bilan raqsga tushgan tomoshabinlarimizga qadrli televizor boshlovchilar, Navo shouda ko'rishguncha, omon bo'ling.